Mana o'zim kiyib olganimni, qizlar, bunaqa бордовый и qorasi bor ekan. Bu ham сеточный, qorasi bor ekan. Уже qolmabdida, qizlar, уже qolmabdi, lekin judayam zo'r krossovkalar bor. Mana bularni qaranglar. Agar сеточный krossovkalarni обзор qilib bering desanglar, mana сеточный. Ham chiroyligini qaranglar. Oyoqda вообще богатый turadi, qizlar, shunaqa chiroyli turadi bu modelimiz. O'zi modelni o'zi chiroylida, ko'ryapsizlarmi? Miu Miu, xohlasanglar Chanel. Chanel ko'zmunchoqga o'xshab turibdi, qaranglar bularni. New Balancelarimiz o'g'il bola, qiz bola tanlamaydi. Xuddi mana shuni servisdan bordik, turmush o'rtog'imlarda ham. 200 qanchadirga ham olganlar boshqa do'kondan. A bizani do'konimizda o'g'il bola, qiz bola tanlamaydi. Razmerlari 36dan 40gacha, narxlari вообще sut ekan, qizlar. Yengil. Ha, sindirdim. Sindirdim.